Hammaga salom, salom do'stlar. Salom, salom, kelin salom deganda salom sizlarga ham. Salom berdim. O'rtog'im, короче, bitta jinnicha, yo'q, jinnicha emas endi, men o'yin topdim-u. O'rtog'im bilan birgalikda XBX degan o'yinni o'ynaymiz. Hazil nomini kommentda yozamiz albatta. O'rtog'im ham bir balolar qilib yuribdi, ha, o'rtoq? Ha. Ha, meni kallam tutib qo'ya mashinamda. U ham meni ketdi deyapti. Ketdimi? Ketdi bo'lmasa, qani bo'lmasam ketdi. Так, men o'rtog'imdan oshib ketganman. 200 dollarlar yig'ib tashlashimiz kerak. Milliard dollar, milliard, milliard dollar. Блядь. O'yinga yana qaytadi. Endi yana bosamiz, garajga olib kiramiz mashina. O'rtog'im birinchida ketdi. Ну, lekin men o'rtog'im ham hozir qaytib kelishi mumkin deganlar kommentga подписка tashlaysizlar kommentga. Do'stlar, men yerda meni yo'limda bitta jinni o'ntalib tushdi. Yuvalab. Undan o'tib ketdim. Do'stlar, shunaqa jinni deganlarga gapinglar yoqsa, agar yoqmasa, kommentda 1+1 qilib ketinglar. Do'stlar, agar men do'stim jinni desanglar, kommentariyada yozinglar, qo'shinglar. Negativ yozganlarni ambulatoriyaga degenerator qilaman. Yo'q, unaqa emas endi. Pechinni xonaga pechinni qilib yasatamiz. Ana shuning uchun negativ yozmanglar. Pechinni xonaga pechinni qilib yasatib jo'nataveramiz sizlarni. Men ketdim, короче, o'rtog'im bilan. O'rtog'im bilan emas endi, bitta o'zi. Ahamiyat bermaysizlar, nima siz birinchi ketdingiz, siz birinchi ketdingiz, birinchi ketdingiz deymizlar. Chunki men bu kamgap o'rtog'im bilan ko'proq o'yinlar chiqaramiz meni kanalim. Просто так administrator, sizlar ham bloger bo'lmoqchi bo'lsanglar, administratordan so'ramaysizlarda, конечно. O'zinglar chiqarasizlar. И так 15 yil video chiqarmasanglar bo'ldi. Sizlarda publitsiylar, anaqa nima edi, videolar chiqarolmaysizlarda. O'rtog'im ham kam gap bo'lib gapirolmay qoldi. Men bu яма larga tushib, mashinamni buzib, tuzib kelyapman. O'rtog'im hali beri kelgani yo'q. O'rtog'im ham gapiramikin? Gapirsa ham o'rtog'ingiz deb yozinglar, iltimos. Gapirganida gapirsa mazza qilasizlar shu o'rtog'im. Men kam gap emasman, ko'p gap eshak yuk deganlarni kam yo'q. Voy, bilan ahamiyat bermaysizlar chekinganimga. Endi kelaman deganlarga bitta layk bosib qo'yinglar. Endi biz ham трендовый muzikalar chiqaramiz. Muzika chiqaringlar desanglar, подписка bosasizlar. Keyin biz ham mana trendlar olamiz ba'zida. Undan keyin dadosh, dadosh deb turamiz. Qani deganlarga, aka siz ne oldinda ketdingiz deganlarga, men oldinda emasman, men undan orqada qolib ketdim sal pal. Ну, hech balo bo'lmaydi. Men mashinamni unaqa negativ bunaqa qilmanglarda. Yozganlarga insof yo'q. Nima deydi? Metalonga topshirib yuboradigan bolalarga подарка m bor. Negativ yozsanglar, pechinni xonaga nima qilamiz dedik? Pechinni qilib, yasatib jo'natib yuboramiz. Iltimos, negativ yozmanglar. Sizlardan insof sizlarga ham, negativchilarga. Faqat bizni ham kommentimizga bedapras bor deb yozganlarni somsaxonaga direktor qilamiz. Direktori bo'lib ishlaydi, yana keyin pechinni xonaga pechinni borib bo'lib jo'natiladi. Negativ yozganlarga faqat. Iltimos, Bedapress bor, bizga ham kanalimiz Bedapress bilan to'lib ketmasin, iltimos, Bedapress bor, Bedapress sotiladi deganlar. Ko'rmasdan chiqib ketaver. Tak. Agar подписка bo'lmaydiganlar chiqib ketaveringlar. Biz ham qiynalib video olamiz. Bir kunda 1 soatda montajyor o'rtog'im ham gapirolmaydida, tili kesilib qolgan. Gapirsin deylar. Gapir desam hozir gapiradi. Ishonmaysizlarmi? Gapir. U nima de, seni подписчик laring. Bu kam gapda o'rtog'im o'zi. Gapirolmaydigan. Men blogerman, men blogerman deb. Tak, meni kanalimga o'tib ham obuna bo'lib qo'yinglar. Rofi Uzbek 885. Esh, enekin, Alindaqa nima edi? Menikida 129 tani подписчик bor, ya'ni mana shuni 200 ta qilib bersanglar, sizlarga rahmat bo'ladi. Rahmat oyi demak bu deydi-yu. Mana shunaqa bo'ladi. Iltimos, kommentimizga negativ yozmang. Gapirsinmi o'rtog'im ham? O'rtog'im gapira olmaydi, kam gapda, kam gap. Iltimos, negativ yozmanglar. 150 marta aytsam ham negativ yozolmanglar. Endi biz ham tirikchilik, irikchilik deganlaridek hazillashamiz. Tak, metalonga topshirib oladigan mashinalarimiz ko'p. Tak, buni ham metalonga topshirsa bo'larkan deb hazillashganlarga bitta like. Deb aytasiz, hech kim ham aytolmaydi. Sizlar bari bosmaysizlar like. Bosganlar yaxshi. Bittaga bitta, ikkitaga ikkita likedan bosib tashlasanglar. Biz ham zo'r videolar chiqaramiz degan umiddamiz. Deganlar qancha hazillashib qo'yganlar, ancha deganlarga bitta like. O'rtog'im bilan bu yigrani yarim soatdan beri o'ynayapmiz deb hazillashganimga bitta like bosasizlar. O'rtog'im ham bizni ketib yubordi. Ha o'rtoq? Yo'q. Demak, u mashina yuribdi. Moyka apparat ham bor. U moyka apparat qadaligini bilmasa kerak. Bilmaysan? Yo'q. Oy. Moyka apparat. Moyka apparat xonaga kirib biz mashinamizni yuvishni boshlaymiz. Sizlar ham moyka apparatni bilmasanglar, описание deganlaridek Bildim. Do'stlar. Do'stlar, mana bunaqa joyda o'rtog'im ko'rsatgandir. Ashidan kelganlar Carvage Watch turadi. Turadi. Hoppa. Meni gapim eshitilyaptimi? Agar gapimiz eshitilmagan bo'lsa, uzr. Haligi Bek Vines bor, shu mening ukam edi-da. Ukam qanday mendan o'tib ketakini? Bek Vines. Ashini komandasiga qo'shib olaman. Azil Bek Vines podpiska bo'lganmiz. Bek Vines aka, siz ham bizga podpiska bo'lib qo'ysangiz zo'r bo'lasiz. Lekin biz ham maqtanib yurasiz o'rtoqlarimizga. Bek Vines menga podpiska bo'lgan deb. Podpiska bo'lib qo'ying. O'rtog'im ham gapirolmayapti-da, gapir. Seni podpiskiklaring kutib qoldi. Do'stlar, men texnologiya o'rganaman. Do'stlar, bu video hozirlam tugamaydi emas, tugadi. Hammaga xayr degan umiddaman. Negativ yozinglar faqat. Hammaga xayr. Hammaga xayr. Hammaga xayr deganim bilan hammaga xayr.